bugun turkiston san'a saroyida jurnalistika sohasida oltin qalam o'n oltinchi milliy mukofotining tantanali taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi unda televideniya radio bosma ommaviy axborot vositalari internet jurnalistiga yo'nalishlarda hamda chet ellik jurnalistlar tomonidan e'lon qilingan eng yaxshi materiallar uchun oltin qalamlar o'z egalarini topdi vengriya tomoni o'zbekistonning afg'onistonda tinchlikka ko'maklashish borasidagi say harakatlarini yuqori baholadi endilikda bir yuz yetmish nafar talaba vengriyada ta'lim olish imkoniga ega bo'ladi bu haqida toshkent shahrida o'tkazilgan o'zbekiston va vengriya o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo komissiyaning yuqori darajadagi yig'ilishida imzolandi to'rtinchi may kuni kuchli yog'ingarchilik oqibatida jizzax viloyati zomin tumanidagi ayrim uylar va yo'llarni suv bosdi favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari suvda oqib kelayotgan yigirma yoshli fuqaroni qutqarib qolishgan hozirda uning ahvoli yaxshi